Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan men yana Isroil Bazizbek. Bu videoda sizlar terminalni mana bu ko'rinishga qanday qilib o'tkazishni o'rganib olsanglar bo'ladi. Mana ko'rasizlar bu yerda branchlarimizni, qaysi node versiyasi, ya'ni qaysi dasturlash tili, qaysi masalan dasturlash tilining qaysi versiyasini ishlatilayotganligini ko'rsatadi. Deylik, app.py ochadigan bo'lsak, mana ko'rasizlar, Python versiyasini ham ko'rsatadi. Agar mani kompyuterimda Python bo'ladigan bo'lsa, ichida Python fayli bor va qaysi Python versiyasi borligini mana ko'rasizlar, ilonni ikonkalari bilan chiqazadi. Va mana Gitda o'zgarishlarni ham ko'rsatib beradi. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, xuddi shu terminal sizda ham bo'ladi, siz xursand bo'lasiz, men undan ham ko'p xursand bo'laman. Va yana bitta narsani aytishim kerak, like bosinglar, kommentariy yozib qoldiringlar. Iloji boricha qo'llab-quvvatlab ketinglar. Aytganimdek, mana bu yaxshimi, mana bu yaxshimi? Tanlov o'z qo'lingizda. Azizbek bilan birga tanlang. Kelaylik, bo'lmasa o'rnatishdan boshlaymiz. Bizga kerakli bo'ladigan tool bu Starship. Men o'zim shuni ishlataman. Juda ham oson, konfiguratsiya qilish oson va juda ham chiroyli tool desak ham bo'ladi. Buni mana asosiy sahifadan pastroqqa tushadigan bo'lsak, installation degan joyi bor. Bu yerda o'zingizga kerakli bo'lgan operatsion sistemani tanlab olasiz. Bizada Windows va Windowsni mana bu Winget bilan o'rnatishni xohlayman. Terminalni ochamiz. Agar Winget bo'lsa, PowerShell bilan o'rnatamiz. Starship o'rnatilmoqda. Menda mana already oldindan o'rnatilgan deb aytmoqda. Demak, sizda o'rnatilmagan bo'lsa, o'zi o'rnatadi, bo'ldi. Endi Starship deb yozadigan bo'lsanglar, уже o'rnatilganligini bilsak bo'ladi. Undan keyin nima qilamiz? Bu o'zidan o'zi ishlab ketmaydi. Buni hali mana bu yerda setup qilishimiz kerak bo'ladi. Siz o'zingizga kerakli bo'lgan terminalni tanlaysiz. Masalan, bash bo'ladigan bo'lsa, git bash ishlatadigan bo'lsanglar, mana shu konfiguratsiyani ishlatsanglar bo'ladi. Mana shu komandani. Yoki sizlarda masalan PowerShell bo'ladigan bo'lsa, mana buni. Shu yerda bitta narsani qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Men bu narsani Windowsda ko'rsatgan bo'lsam ham, sizda Linux bo'ladigan bo'lsa, jarayon bir xil bo'ladi. Masalan, macOS bo'ladigan bo'lsa ham jarayon bir xil bo'ladi. O'rnatishda farq qilishi mumkin, lekin konfiguratsiya qilish bir xil bo'ladi. Mana masalan, Linux bo'lsa mana bu orqali o'rnatasiz, o'zini komandasi bor. macOS bo'ladigan bo'lsa, mana bu komanda orqali o'rnatasiz. O'rnatganingizdan keyin esa mana siz bash ishlatadigan bo'lsangiz, mana bash, oddiy bashni ishlataverasiz. Yoki mana bu terminal turini ishlatadigan bo'lsangiz, mana shuni, mana shu konfiguratsiya faylga mana buni yozib qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, qolgan narsalar bir xil ketadi. Men shunchaki bu narsani Windowsdagi git bash bilan ko'rsatib berdim. E'tiboringlar uchun rahmat. Bu o'rtadagi kichik pauza edi. Like bosib kommentariy qoldirib ketinglar. Kelaylik, git bash bilan ishlayveramiz. Mana git bash terminalimizni ko'ramiz. Ko'rasizlar, juda ham oddiy git bash dagi turibdi. Shu komandani beradigan bo'lsak, mana turgan joyi o'zgarishni boshladi, desktop bo'lib qoldi. Endi kelaylik, bitta global doc degan bitta loyiha bor edi. Shuni ichiga kiradigan bo'lsanglar, mana qaranglar. Loyihaning ichiga kirdik. Ko'rasizlar. Lekin so'roq bergan Node.js versiyasini ko'rsatmoqda, Via deb turib PHP ning ham versiyasini ko'rsatmoqda. Mana ikonkalari bilan chiroyli holatda turibdi. Lekin ko'rishlar mumkin, ba'zi bir ikonkalar o'qilmayapti. Keling, shu narsani VS Code'dan ochib olamiz. Mana. Endi mana bu komandani qaranglar. Berdik, keyin ishlashni boshladi, to'g'rimi? Hozir yangi git bash ochadigan bo'lsam, o'sha mana Starship ishlamadi. Chunki mana buni yozmadik. Mana buni yozsak ishlaydi, to'g'rimi? Endi buni har safar yozib o'tirmaslik uchun mana bu qo'llamada ko'rsatilganki, mana add the following to the end of mana bash rc degan faylning oxiriga qo'yib qo'ying deb aytmoqda. Nima qilamiz? Nano ishlatishni bilsanglar, mana nano bilan qilinglar. Mana oxiriga tushasizlar-da. Qo'lingizning boshiga. Ko'p narsa bo'lsa, shuni qo'yib qo'yasizlar mana. Oxiriga qo'ydim. Ctrl+S va Ctrl+X saqladim va даже bu joyda aytayotdilar, mana 9 sekund, ya'ni 9 sekund ketdi. Men buni qanaqadir konfiguratsiya qilishim uchun deb terminalni o'zida ko'rsatib bermoqda. Bo'ldi, men u narsani qo'ydim. Endi ko'ramiz, qaranglar.
Git 5 ga kiradigan bo'lsam, avtomatik Starship init bo'ladi va ishlashni boshlaydi. Lekin hali xom. Qaranglar. Endi VS Code ochib olamiz. Bu yerda ham hali ishlagani yo'q. Endi yangi ochadigan bo'lsam, mana ko'rasizlar, Git 5. Git 5 ochadigan bo'lsak, hammasi joyida. Lekin bitta muammo bor. Ba'zi bir ikonkalarni ochmayapti. Qaranglar, bu yerda yana qiziq narsa. Git bilan ishlaydigan bo'lsanglar, mana main deb turibdi va so'roq belgi bo'lib turibdi. Endi git bu yerda plus bo'lib turibdi-da. Lekin meni videolarimni ko'rgan bo'lsanglar, u yoqda boshqacha. Mana bu ikonkalar ochadi. Mana bu plus emas. Bu yerda nechta commit bo'lganligini ko'proq ma'lumotlarni aytib turadi. Buning uchun nima qilish kerak bo'ladi? Juda ham yaxshiroq bo'lishi uchun mana bu joyda configuration degan qismiga o'tamiz. Bu yerda mana bu komandani beramiz. Bu nima qilib beradi bizga? Mana bu config starship degan toml faylni yaratib beradi. Buni masalan, xohlasangiz shundan ochib olsanglar bo'ladi yoki mana buni ham xohlaysanglar nano bilan, mana buni biladi, mana nano bilan ochib olsanglar bo'ladi, ichi bo'm-bo'sh, yoki VS Code o'zi bilan kod deb turib mana bunaqa qiladigan bo'lsanglar, mana qaranglar, yopiq bo'lsa shuni ochib beradi. Endi buni ichiga men o'zim yasagan konfiguratsiya fayl bor mana. Xuddi shuni olamiz va qo'yamiz. Bo'ldi. Shundoq saqlaysizlar-da. Qaranglar. Bu eski holati edi, mana yangilanish boshladi mana. Main deb turibdi, Node.js ikonkalarni o'qishni boshladi. PHP niki bor va mana bu joyda soati ham bor. Mana bu ko'rib turibsizlar, 344 ta o'zgarish bo'lganligini ham bizga aytib turibdi. Bu narsa juda ham zo'r mana. Mana bu bilan bir xil ishlab turibdi. Endi git commit qiladigan bo'lsak, masalan, bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r ishlaydi va bu yerda konfiguratsiya faylida siz tillarga qarab mana bu o'z konfiguratsiya qilsangiz bo'ladi. Python ikonkasi qanaqa bo'lsin, rangi qanaqa bo'lsin, masalan, qanaqa tartibda ko'rinsin via degan turibdi mana. Bu Node.js'niki mana simbol, mana Node.js symbol style bold green, ya'ni qalin green deb aytilyapti. Mana bu yellow beradigan bo'lsanglar, masalan, Node.js versiyasi sarg'ayadi. Xullas, siz o'zingiz xohlagandek buni konfiguratsiya qilsanglar bo'ladi. Endi aslida Node.js rangi yashil, o'shaning uchun men yashil qilib qo'yganman. Va mana bu joyda o'zingizlar uchun keraklisini ko'rib mana nima qanaqa soat masalan yoqmasa olib tashlasanglar bo'ladi. Mana time degani turibdi. Shundoq disable true qilib qo'yamiz. Soatimiz o'chadi. Masalan, agar soat kerak deydigan bo'lsanglar, mana soatimizni ham qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, terminalimizni mana shunaqa chiroyli qilib qo'yadigan bo'lsak, bu kod yozish uchun ham bizga vibe berib turadi. Mana bu Gitning statuslari. Xullas, sizlar bilan Isroil Bazbek bo'ldi. Like bosing, obuna bo'ling aytganimdek, chunki bu aktiv esa menga kerak. Aktiv bu bizga motiv. Sizlar bilan Isroil Bazbek bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.